بسم الله الرحمن الرحيم جاخت فعل فعل جاهدين ديلد يعني اوتكن زمان انكار فعل كتب يازد بوسا لم يكتب يزمد بولد جنالية لم يكتب بو مزارع فعلي قوشب كلامس يعني مزارع فعلن اين اوز فقط اندن عالدن لم نكيلترسك بو فعل جاخت كيلند فقط بنا لم كيلگندن كين مزارع فعلد اوزيارشلر بولد Masalan, muzori fe'li aslida yaktubu edi, to'g'rimi? Yozadi edi. Lam kirgandan keyin uning oxiri sukunli bo'ladi. Lam yaktubi, yozmadi, lam yadxul, kirmadi, lam taqra, o'qimadi bo'ladi. Bu muzakkar, birlik, to'g'rimi? Mufradun, muzakkarun, g'oibun, uchinchi shaxs. Xo'p, lam taktubi, u yozmadi bitta qizaloq, bitta qiz. لم يكتب او ikkisi yozmadi mana muzori fe'lida yaktubani u ikkisi yozadi edi to'g'rimi lam kirgandan keyin ne tushib ketib qoladi eslab qolamiz lam bu tasniya ikkilik nunlarini tushirib yuboradi mana buni ham tushirib yuboradi yaktubuna edi lam kirgandan keyin nun tushib ketib qoladi lam yaktubu ular yozmadilar bo'ladi lam taktuba u ikkisi yozmadi mana nun tushib ketib qoldi Bu yerda esa lam yaktubna ular yozmadilar ko'p ayollar bu nun o'z o'rnini turadi. Bu ko'p qizbollarniki va ko'p masalan ular yozmadilar g'oyibniki bor-ku, sizlar yozmadinglar degi nun bor-ku mana bu yerda mana. Bu tushib ketib qolmaydi. Bu o'z o'rnida qoladi har qanday holatda ham. Tushunali? Chunki bu tushib ketib qolsa lam yaktub bo'lib qolsa mana bu bilan bir xil bo'lib qoladi, keyin ma'noni bilmay qolamiz qanday chiqarishni. Xo'p, lam yaktubna ular yozmadilar ko'p qizlar, ayollar. Fe'li jahd bu. Eslab qolamiz. Fi'lu jahdin, jahdin, tushunali? Xo'p. Ani endi ikkinchi shaxsga o'tamiz. Ikkinchi shaxs nima edi? Muxotobun, mufrad, birlik. Lam taktub, sen yozmading, bir o'g'il bola. Lam taktubi, mana o'zi aslida taktubina edi, muzori fe'lida, to'g'rimi? Lam kirgandan keyin nun tushib ketib qoladi. Lam taktubi, sen yozmading, bir qiz. Lam taktuba mana nun yo'q. Siz ikkingiz yozmadingiz. Lam taktubu bu yerda ham nun yo'q. Lam kelsa oxiridagi nunni tushirib yuboradi. Siz yozmadingiz. Lam taktubu bo'ladi. Xo'p, lam taktuba bir xil bu. Siz ikkingiz yozmadingiz, ikkita qizaloq. Lam taktubna siz yozmadingiz, ko'p qizlar. Lam taqra'na bo'lsa sizlar o'qimadingiz, ko'p qizlar bo'ladi. Xo'p, lam aktubi, men yozmadim, mana bu yerda ham men yozmadim, ya'ni birinchi shaxs bor-ku, mutakallim. Bunda ham sukun bo'ladi oxirida. Tushunali? Lam aktubu qilmaymiz. Lam aktubi qilib b-ni sukuni bilan o'qiymiz. Bularni nega o'rganyapmiz bu qoidalarni? Chunki inshaalloh katta-katta kitoblarga tushsak, mana bunday harakatlar bo'lmaydi. Biz qoidani bilsak Shunda biz lam aktubi sukun bilan o'qiymiz, tushunali? Lam aktubi men yozmadim, lam naktub biz yozmadik bo'ladi. Xo'p, lam naktub biz yozmadik. Xo'p, jahd fe'li fi'lu jahdin. Xo'p, jahd fe'li ish harakatning o'tgan zamonda bajarilmaganini bildiradi. Masalan, yozdi, yozmadi, bajardi, bajarmadi. O'tgan zamonda bajarmagan. Jahd fe'lini yasash uchun o'tgan zamon fe'li oldiga ma'ni qo'yamiz. Masalan, kataba yozdi, ma kataba yozmadi. Yoki hozirgi zamon fe'lining oldiga inkor ma'nosidagi lam qo'shimchasini qo'yiladi. Masalan, yaktubu yozadi, lam yaktub yozmadi. Buni avvalgi darsda o'tdik. Fe'llar oxiridagi zammalar sukun qilinadi. Buni aytib o'tdik. Fe'llar oxiridagi zammalar sukun qilinadi. Ya'ni mana bu. Mana bular. Mana qizilni belgilab qo'ydilar. Nunlar tushib qoladi. 1 va 3-chi shaxs muannas ko'plikdagi nunlar o'z joyida qoladi. Buni avvalgi darsda aytdik, to'g'rimi? Mana bu nun bilan, ya'ni muannasning g'oyibi bor-ku, ko'pligi va muannasning muxotob, 2-chi shaxs ko'pligi o'z o'rnida qoladi. Qolgan nunlar tushib ketib qoladi. Mana bunday holatlarda sukun bo'ladi, mana. O'tgan dars bu darslar buni bu qoidani aytib o'tdik, to'g'rimi? Mana lam yafol bajarmadi, lam tafol bajarmadi bir ayol, lam yafola ikki erkak bajarmadi, lam tafola bu yerda o'zgaradi, t aylanadi.
İki ayol becermedi. Lem yef'ulu. Kop erkekler becermediler. Lem yef'ul ne? Kop ayollar becermediler. Ye bu yerde ye bo'ladi, bu yerde t bo'ladi. Agar avvalgi derslerde buni t qilib o'qib yuborgan bo'lsak, u xato bo'ladi. Ye bo'ladi. Tushunali? Bunday holatlarda ye bo'ladi. Tushunali? Bu yerde t bo'ladi. Muzakkar ye bo'ladi, muannas t bo'ladi. İki tane anglatsa. Lekin ikinci shaxsi bir xil bo'ladi. Lem tef'al. Sen becermedin. Lem tef'ala. Siz ikiniz becermediniz. Lem tef'alu. Siz ko'p erkekler becermediniz. Yoki bolalar. Lem tef'ali. Sen bir ayol becermedin. Lem tef'ala. Siz ikiniz becermedinler. Lem tef'alna. Siz ko'p erkekler becermedinler. Mana. Lem af'al. Men becermedim. Lem naf'al. Biz becermedik. Mana. Qoida to'g'rimi? Lam qo'shimchasi qo'yiladi. Fe'llar oxiridagi zammalar sukunli qilinadi. Mana. Yef'alu edi, sukun bo'ldi. Taf'alu, taf'alu sukun edi. Af'alu sukun edi. Sukun edi. Ya'ni zamma edi. Uzr, zamma edi, sukun qilindi. To'g'rimi? Xo'p, nunlar tushib qoladi. Mana. Yef'alani edi. Lam kirgandan keyin tushib ketib qoldi. Yef'aluna edi. Lam kirgandan keyin tushib ketib qoldi va hokazo. Xo'p, birinchi va ikkinchi shaxs muannas ko'plikdagi nun o'z joyida qoladi mana. O'z o'rnida qoldi. Bu bilan bu berilgan gaplardagi jahd fe'llarining vaznini aniqlab daftaringizga ko'chirib yozing debdilar. Anta lam tanzuril isharota. Sen ishorani ko'rmading, deyapti. Anta sen lam tanzuri ko'rmading. Qachon? O'tib ketdi-da ko'rmaganda. Ko'rmagani uchun o'tib ketdi. Al isharota. Xo'p, lam tanzuri nima bo'ladi? T qo'shilib kelyapti. Taf'ul bo'ladi. O'zi lam tanzur bu yerda endi savol bo'lishi mumkin. Nima uchun? Bu yerda i bo'lyapti. Yuqorida aytdingiz, lamdan keyin sukun bo'ladi dedingiz, to'g'rimi? Xo'p, bu ham sukun, mana bu yerda ham sukun bor, to'g'rimi? Ikkita sukun birlashsa oson bo'lishi uchun, tilimizga yengil bo'lishi uchun i bilan o'laymiz. Tushunali? Lam tanzur al isharota degandan ko'rasi, lam tanzuril isharota deb aytib o'tib ketganimiz oson. Tushunali? Sukun, ikkita sukun, ya'ni bu sukun, bu sukun, ikkita sukun bir yerda jam bo'lsa, i bilan o'laveramiz. Lam tanzuril isharota. Xuddan uktub yozgin bo'ladi. Darsni yozgin bo'lganda uktub bid darsa qilib o'lar edik-ku, mana shunday. Masalan, iqro o'qi degani, ana endi darsni o'qi bo'lsa, iqro ad darsa emas, iqro id darsa qilib i bilan o'laymiz. Xo'p. Bu yerda taf'ul vaznida bo'ladi. İxvani lam yakulu furniyatin. Aka ukalarim tortni yeyishmadi. Mana ixvani aka ukalarim degani yeyishmadi. Qanday vaznda bo'ladi? Yaf'ulu vaznda bo'ladi. Qo'shimcha nima bo'lyapti bu yerda? Ye bilan vav. Keyin mana bu. Furniyatin bu tort. Xo'p, tortlar bo'lish kerak. Hazal farosu lam yarkud. Bu ot yugurmadi. Mana oxirini sukun qildi. Yef'ul vaznida bo'ladi. Hop. Lam akul. Hazihi al-azmata. Bu suyakni yemadim bo'ladi. Hop. Lam akul hazihi al-azmata. Bu suyakni yemadim degani, ana endi akulda o'zi bir qoida bor. O'zi akul bo'lgan. Ya'ni a bo'lgan, keyin hamza bo'lgan. Akul. O'sha vazni af'ul vaznida bo'ladi. Yana endi qoida bor. Agar ikki hamza bir joyda bo'lib, ikkinchisi sukunli bo'lsa, akul bo'lganda o'z aslida. Tushunali? Ikkinchisi sukunli bo'lsa, birinchining harakatiga mos bo'lgan illat harfga qalb qilinadi. Ya'ni akul qilib yuboramiz. Aslida akul bo'lgan. Af'ul vaznida. Tushunali? Buni katta-katta kitoblarda yoki mana bu sarfda yoki jonoh to'g'lib degan kitoblarda o'rganamiz inshaallohu taala. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.